Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni to'g'ridan to'g'ri jonli efirda o'z xonadonlarida kuzatayotgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyatdan faqat yaxshi yangiliklar kutuvchi qadrli tinglovchilar, teletomoshabinlar barchangizga eng yuqori kayfiyatlarni sog'ingan holda yaxshi kayfiyatning navbatdagi jonli efir sonini boshlaymiz. Albatta, siz kutgan yaxshi yangiliklar bizda juda ko'p. Sizlar uchun izlanishda, ajoyib sahifalar, ko'rsatuvlar tayyorlashda davom etmoqdamiz. Siz uchun bularning hammasi. Albatta, dasturlarimiz boshini sahifalarimizdan avval chiroyli bir klip taqdimoti bilan boshlaylikki, yana ham a'lo kayfiyatga ega bo'laylik. Albatta, bu dasturimiz an'anasiga ham aylanib ulgurgan. Shunday ekan, birgalikda keling, kuzatsak ajoyib video klip namoyishi. Ana keyin mehmonimiz ham bor, an'anamizga, odatlarimizga muvofiq. Va bugun ham biz serqirra insonni taklif qilganmizki, suhbatlarimiz yana ham qiziqarli bo'lsin deya. Bundan ham ajoyib sahifalarni joylashtirishga siz uchun, ya'ni suhbatlari qiziqarli bo'lgan mehmonlarni taklif etishda davom etamiz. Albatta, suhbatdosh deganda Firuzbek suhbatdoshlarni har xil soha vakillaridan taklif qilishga harakat qilyapmizki, bizni tomosha qilayotganlarning barchasiga manzur bo'lsin deya. Albatta, shunday ekan, keling, galdagi mehmonimizni, bugungi dasturimiz mehmonini davraga, sahnamizga taklif etsak, munosib ravishda. Bu ijodkorni kimlar taniydi, kimlar tanimaydi, lekin serqirra ijodkor, professional operator, professional fotograf, juda ham ko'plab ta'riflar keltirsak bo'ladi. Urganch davlat universiteti o'qituvchisi, qurilish sohasi mutaxassisi, yana nimalar, ish boshqaruvchi, xullas juda ham ko'plab sohalarda aynan bugun taklif etmoqchi bo'lgan mehmonimiz faoliyat olib bormoqdalar. To'g'ri aytibmiz, serqirra inson deya, demak. Albatta. Demak, ularni taklif etamiz. Humoyun Bekjonov bugun studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik studiyamizda. Xush kelibsiz. Marhamat. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Sağ olun. Erta tongdan bezovta qilganimiz uchun uzr. Yo'q, albatta, men bu taklifdan juda ham xursand bo'ldim. Shu bizni ertalabdan jonli efir orqali tomosha qilayotgan viloyatimiz mehmonlari va yurtimiz ahliga o'zimni ertalabki salomni yo'llab qo'yaman. Ertalabdan kayfiyatli yaxshi. Kayfiyat yaxshi, a'lo darajada. Bu dastur davomida yana ham ko'tarilishiga ishonamiz. Albatta. Keling, an'anaviy savolimiz bilan hozir murojaat qilsam, ertalabdan tongni qanday boshlaysiz o'sha serqirra inson sifatida? Ertalabdan men tongni ko'pincha shu xotira mashqlari bilan boshlayman. Xotira bu shunaqa narsaki, unga tez-tez murojaat qilib turmasa, xotira kartasi shu kichrayishni boshlaydi insonda. Shuning uchun ertalab albatta turgandan mana shu o'zimizni sohaga oid bo'lgan nimalardan shu esga tushirib qolaversam, men bitta odatim bor, har kuni ertalab ishga ketamiz. Ertalab endi shu odatiy ish faoliyatimiz soat 9 dan boshlansa, shu 8-8:30 da ishxonada bo'lishdan oldin shahrimiz bo'ylab ko'chalardan yurib boramiz. O'sha shahrimizdagi chiroyli bir-biridan ko'rkam binolar, aniqsa mana oxirgi 3-4 yilning ichida juda ham viloyatimiz Urganch shahri, qolaversa qishloq joylarimiz ham ko'rkamlashib ketdi. Har bitta binoga men o'zimni raqamlarimni qo'yib chiqqanman. Masalan, o'sha Urganch shahri joylashgan Oyoqiy teatriga 7-chi raqam, yana boshqa binoga 11-chi raqam, o'sha raqamlarni aralashtirib qo'yib chiqqanman. Har kuni o'sha yerdan o'tishdan oldin shu raqamlarni aytib o'taman. Bu mana shuncha bino, bu mana shuncha bino. Bir tartibda emas, aralashtirib raqamlab chiqqanman. Nimaga desa, o'sha xotira o'zi ertalabdan yaxshi ishlash uchun. Qoyil, bu xotira mashqi. Bu o'zingiz uchun xotira mashqi. Bu xotira mashqi, xotira biz bilamiz, miya bilan bevosita bog'liq. Demak, ertalabdan miyani yaxshi faoliyatda bo'lsa, bu o'sha kungi to'liq ish kungi miya faoliyatini bir tekisda yaxshi ravon ishlashini ta'minlab beradi. Qoyil. Bu erta tongdan, ya'ni miyamiz uyg'onishini ham ta'minlaydi. Albatta, albatta. O'sha miyani o'zi uyg'onib, ish kuni boshlanganini bir bildiruvchi nima? O'zi tong nechida sizda? Nechda uyg'onasiz? Odatda tong 6 dan boshlanadi. Endi bir xil paytlar bo'ladi, shu sal ertaroq ham, lekin shu eng nima bo'lgani soat 6 da uyg'onamiz. Juda yaxshi. Bu yaxshi odat, erta turish yaxshi odat. Buni ijodkorlar ham yaxshi bilib olishsa munosib bo'ladi nazarimizda. Albatta. Xo'sh, bu xotira mashqlari kayfiyatni ham yaxshilashga sabab bo'ladimi? Albatta. Ertalabki tetiklik insonning kayfiyatida ham, o'sha kungi turmush tarzida ham,
ishbotiga ham o'rni katta. Albatta, kayfiyatga ham o'zini munosib bo'lsa ta'sirini ko'rsatadi, albatta. Bilasizmi, Mahliyaxon, Humoyun Bekjonovni ko'pchilik operatorlar juda yaxshi taniydi. Aynan biz Humoyun Bekjonovni aslida shaxsan men ham operator hamda fotograf sifatida kashf etganman. Lekin dastavval, keyingi adashmasam 3 yilgi faoliyat. Keyingi 3 yilgi, oxirgi 3 yilgi faoliyat bu tubdan farq qiladi u kasbdan. Xo'sh, bunga asos nima bo'ldi? Şu endi albatta xalqimizda bitta maqol bor, yigit kishiga 41 hunar ham oz deydi. Endi o'shandan kelib chiqqan holda yoshligimdan shu dizayn sohasiga, qolaversa shu operatorchilik, fotograflik sohasiga qiziqishim yuqori bo'lgani sababli shu sohadan o'zimga ustoz tutib, shu ustozlarimiz sog' bo'lsin, shu o'zimga ustoz tutib, shu fotograflik sohasini o'rganib, shu sohada ham ko'p yillar o'ziga yarasha mehnat qilib, ijod qilib keyin qolaversa shu bilan bir qatorda shu o'rta maxsus ta'limda, oliy ta'limda ham o'qishni ham bir xil olib davom qildirganman. Ya'ni ham talaba bo'lib, ham shu sohalarda ishlaganman. Endi hayot nima bo'ladi? Baribir shu kelajakimiz, bu yaxshi o'qib, shu ilm-fan bilan uzoq bog'lansa, shu kelajagimiz yana ham porloq bo'lishi uchun shu oliy ta'limdan keyingi ta'limdan ham poytaxtimiz Toshkentda, Toshkent arxitektura va qurilish institutida davom qildirib, 2 yil magistratura bosqichini a'lo baholarga tugatib, u yerdan ham ustozlarimizni shu oq fotqalarini olib, magistraturani tugatib, hozirda shu sohamizni oliy ta'lim sohasida ustozlik sohasi bilan bog'lab yuborganmiz. Qoyil, qoyil. Ustoz, operator, fotograf, ya'ni dizayner, e'tirof etamiz, arxitektura dizayner sohasi, to'g'rimi? Va yana sohalar juda ham ko'p. Biz studiyamizga asosiy, ya'ni ma'lumotlarni bilib olish uchun taklif etganimiz bu 4 ta modellashtirilgan kitob. Shu xususida ham ozgina so'z yuritsak kerak. 4D modellashtirilgan kitob bu mana shu oxirgi 1 yil, 1.5 yildagi ijod mahsullarimdan bittasi desam bo'ladi. Hali xudo xolasa rejamda hali yana loyihalarimiz bor. Endi bu loyihalarimizning bir qismi bu juda ham yaxshi yangilik bo'ldi. Bizani oliy ta'lim tizimimiz uchun O'zbekistonda ilk marotaba shu 4D modellashtirilgan, ya'ni biz bilamiz hozir butun dunyo bo'yicha virtual reallik, ya'ni VR texnologiyasi deydi. Albatta. VR texnologiyalarga asoslangan ilmiy ishlar, innovatsion g'oyalar hozir juda ham xaridorgir. Biz bilamiz, hozirgi avlodga bu narsani nima qilish shart emas. Hozirgi avlod siz virtual dunyoda, virtual ijtimoiy tarmoqda juda ham faol, aktiv. Albatta, o'sha eng oxirgi texnologiyalarga asoslangan bu ilmiy ishlarga asoslanadi. Shu hali bizani yurtimizga kirib kelmagan edi bu ayniqsa kitobxonlik sohasiga. Nima turtki bo'ldi? Biz bilamiz, hozir prezidentimiz hurmatli prezidentimiz tomonidan kitobxonlikka juda ham alohida e'tibor berilmoqda. Mana hech qachon bo'lmagan edi kitobxonlik tanlovlari e'lon qilindi. Mana hattoki avtomobil egasi bo'lgan mana samarqandlik qizimiz birinchi marta Xorazm viloyatidan ham borib qatnashdi. Yoshlarimiz qo'llab-quvvatlab o'tirdik. Shunaqa mashina berilib turgan paytda ham shu yoshlarimizni ko'pchiligi, endi hammasi ham emas, to'g'ri, kitobga mehr qo'yganlari ham bor. Afsuski ko'pchiligi kitob o'qishdan o'zini biroz chekindi. Ya'ni ular ko'proq virtual olamda. Endi buni bitta sababi bor. Masalan, oilada yangi chaqaloq tug'ilsa ham, uni agar yig'lab qolsa nima qilsa, o'tish uchun biz hozir telefon berib qo'yamiz. Odat tusiga kirgan. Demak, biz yoshligidan o'zimiz farzandlarimizni kitobga emas, shu virtual olamga shu maxsus tarmoqlar orqali bir kurs qo'yib berib, o'tishga nima qilyapmiz. Endi albatta o'sha yosh katta bo'lgandan keyin ham baribir shu virtual olamga, ijtimoiy tarmoqlarga baribir mehri bo'ladi. Endi o'shaning uchun kitobxonlikni obro'sini, kitobxonlikni saviyasini yana yoshlarimiz ongiga singdirish uchun shu kitobni biz ularga yoqadigan ko'rinishda, ya'ni shu virtual reallikka asoslangan. Ya'ni shundan ham to'g'ri foydalangan holda. Shundan ham to'g'ri foydalangan holda foydalanish uchun niyat qilib ish boshladik. Albatta bu bir martada o'qsagani yo'q. Bu ish bir yilga yaqinroq vaqtimiz ketdi. Shu do'stlarimiz bilan maslahatlashib, ustozlarimiz bergan maslahatlarni nima qilib natijaga erishdik va natijaga erishgandan keyin endi qiziqarli voqealar ham bo'lib turdi kitobni yarasi bilan bog'lab. Bu biz uchun ham
Teleton boshlovchilarimiz uchun ham qiziq. Kitob yaratilgandan keyin endi men birinchi bo'lib o'sha mutasaddi tashkilotlar rahbarlariga oborish niyat qilib qo'ygandim. Endi obordim ularga. Endi ichimda hayajon bor. Hozir shu kitobni ko'rib hamma ey qoyil bo'lar ekan shunaqa ish qilsa degan bir nimani kutgandim. Men shu obordim ularga uncha ma'qul kelmadi. Bu sal nima bo'pti deb kamchiliklarni topishdi, lekin shunda ham men ruhiyatimni tushirmadim, ustida ishladim. Yana ham mukammal qilib keyin poytaxtimizga o'sha intellektual mulk agentligiga olib borib, men shu kitobni yaratdim. Menga shu narsani mualliflik huquqini berishlaringizni so'rayman deb ariza bergandan keyin ular ham ko'rib chiqdi, O'zbekiston bo'yicha haqiqatdan ham umuman qilinmagan bo'lsa, mualliflik huquqini berishadi, mualliflik guvohnomasini. Demak, odatda shu elektron o'quv qo'llanmalarining mualliflik huquqi bir ay muddatda chiqadi-da. Bu kitobimizniki 2,5 oyda chiqdi. O'sha poytaxtdagilar ham ishonmasdan tekshirib, mumkin emas. Bunaqa ishlar odatda bilasiz, poytaxtimizning o'zidan chiqadi, Toshkentdan chiqadi bunaqa ishlar ko'pincha. Bu shu xonaqotki Xorazmdan kelib, men shunaqa nimani yaratgan bo'lishi mumkin deb 2,5 oy tekshirib, keyin mualliflik guvohnomasini berishdi. Albatta, bu juda ham xursandchilik voqeasiga aylanib ketdi. Mana viloyatimiz hokimi ham Farhod Ermonov, Urganch shahar hokimi ham meni shaxsan o'zlari tabrikladi. Urganch shahar universiteti rektori, qolaversa texnika fakulteti jamoasi meni tabrikladi. Oliy ta'lim vazirimiz Abduqobil Toshqulovni shaxsan o'zlari e'tirof etib o'tdilar. O'sha ijtimoiy tarmoqlardagi Telegram kanallarida ham e'tirof etib, Urganch shahar universiteti o'qituvchisi shunaqa kitob yaratibdi deb YouTube tarmoqlarida ham ancha mashhur bo'ldi. Bu shaxsan men uchun va shu oilamiz uchun, qolaversa meni ustozlarim uchun ham bir juda ham quvonchli voqea bo'ldi. Qoyilni haqiqatan ham bu hayajonli. Endi shu o'rinda bir savol. Hali yuqori ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni quyi mutasaddi tashkilotlar buni qabul qilishmadi. Ya'ni bu narsaga jiddiy e'tibor qaratishmadi dedingiz. Kayfiyatingiz anchayin tushgan bo'lsa kerak. Albatta, endi meni o'sha payti baribir har bitta insonning ham shu ruhiy faoliyatida bir pasayishlar kuzatiladi. Nimaga desa, siz shu bir yilga yaqin biron narsani ustida ishlab, o'shani endi baribir biz bilamiz, faqat shu ish bilan shug'ullanish yo'q. Shu ertalab turib, kechqurungacha shu ishlab olamiz. Ishdan keyin uxlamasdan, erta bilan turib, ertalab ishlamasdan shu ishga xalaqit qilmagan holda shu ilmiy ishni nima qilgandan keyin baribir kimnidir oldiga olib borsangiz, u insonga baribir yoqmasa, u kutgan natijani bermasa, albatta ruhiyat tushadi. Mani shunaqa paytda qo'llab-quvvatlagan barcha yaqinlarimga shu o'zimni rahmatlarimni aytaman, qolaversa shu jurnalist va blogerlarga ham alohida rahmat aytaman. Sababi shu yangiligimiz chiqqan kunni, chiqqan soatni o'zida men tasavvur ham qilmagandim bunaqa natijani. Butun respublikamiz bo'ylab tarqalib ketdi, poytaxt ham qolmadi, boshqa viloyatlar ham qolmadi. Shu 1 soat, 1,5 soatning ichida men o'zim o'ylamagan darajagacha ko'tarilib ketdi bu xabar. Juda ham ajoyib. Xo'sh, mana shunaqa tushkun kayfiyatlarda kayfiyatingizni ko'tarish uchun nimalardan foydalanasiz, nimalar qilasiz? Endi odatda o'zi men quvnoq, pozitiv insonman. Odatda bunaqa kayfiyatim tushgan paytlar kamdan kam bo'ladi, lekin shunaqa paytda shu o'zimni oilam bilan vaqt o'tirishga, ya'ni shu oilam, ota-onam, farzandlarim bilan telefonimni o'chirib qo'yaman. Telefonni o'chirib qo'ygan holda shu ota-onam bilan. Bunga men ham guvoh bo'ldim, to'g'risini aytsam. Ota-onam bilan, shu farzandlarim bilan vaqtni o'tkazib, kayfiyatimni albatta bunaqa ilmiy ishlar, bunaqa ijodkorning ijodi qachon yaxshi bo'ladi? Qachonki oila tinch bo'lsa, oiladan inson bemalol bo'lsa, shunaqa ilmiy ish qilishga, shunaqa ijod qilishga inson vaqt topadi. Shu o'rinda shu oilamiz ham, siz bilasiz, ustozlar oilasi, shu onam o'qituvchi, shu oilamiz ko'pchilik o'qituvchi. Shu meni tushunib, shunaqa payti, bunaqa vaziyatlar bizada ham bo'lgan o'g'lim. Sen xudo xolasa bu ishni uddalaysan, biz senga ishonamiz deb barcha shu qarindoshlarimiz, ayniqsa shu onamlar, dadamlar ham, dadam xizmat safari bilan ko'pincha poytaxtda bo'ladilar, har kun telefon qilib so'rardilar, nima qildi? Chiqaryapsanmi? Men kutib yuribman o'rtoqlarimga aytish uchun deb. Shunaqa vaziyatlarda oilamizdagilar shu tushkunlikka tushmasligim uchun menga madad bo'lib turdi. Albatta bu narsani so'z bilan ta'riflash qiyin. Qoyil, haqiqatda hayajonni oz bo'lsa-da his qilyapman bu narsani. Studiyamiz mehmoni Humoyun Bekjonov, 4 ta modellashtirilgan kitob asoschisi, O'zbekistonda ilk bora. Albatta, boyagi so'zlaridan juda ham ta'sirlandim, ya'ni o'sha poytaxtda ishonishmadi, hatto hayron qolishdi deya suhbatlarda aytib o'tdilar. Umuman bular
Al-Xorazmiylarga munosib avlod ekanligimizni, Xorazmida bunday insonlar ko'p ekanligini isbot etib bera olibdilar. Albatta. Xo'sh, yana mana shu kitob haqida so'z yuritamiz. Yana qanday qiyinchiliklar bo'ldi? O'zi bu g'oya qayerdan paydo bo'ldi sizda? Bu g'oya bilamiz, 2020-yilda bütün dünyanı qamrab oldi koronavirus. Hamma soha masofaviy shaklga o'tib ketdi, biz bilamiz. Shu o'sha mashhur telegramlarni boshlovchilari ham uyida shu fonda boshqachilik qilib o'tirdi. Shu bilan bir qatorda oliy ta'lim, ta'lim o'zi umuman ta'lim sohasi ham masofaviy onlayn shaklga o'tib ketdi. Menda o'shanda yangi ishga Urganchlar universitetiga yangi ishga kirgan paytim, men shu darsni talabalar bilan birga boshlayman deb o'ylab turgan paytimda ta'lim birdaniga shu masofaviy shaklga o'tib ketdi. Keyin o'sha talabalarni masofaviy ta'limda shu dangasa bo'lib qolmasliklari uchun bir kitobga bir yaqinlashtirish uchun shu pandemiya paytida xalqimizda bitta naqabal hamma narsa yaxshilikka dedi-yu. Shu pandemiyadan ham shu to'g'ri xulosa chiqarib, to'g'ri shu muammoni topa olgan holda o'sha muammoni yechim sifatida o'sha pandemiya paytida keldi bu g'oya. Demak, pandemiya yangi g'oyalar yaralishiga asos bo'ldi. Albatta. Xo'sh, ushbu g'oyalar endi qurilish sohasida kitoblar shunday emasmi? Albatta. Qanchalik tatbiq qilinmoqda qurilish sohasiga? Endi qurilish sohasiga biz bilamiz, bizani O'zbekistonda bu texnologiya birinchi marta, xususan mana shu ilmiy ishimni qilish jarayonida albatta adabiyot va tahlili bilan ham shug'ullanib ko'rdim. Ya'ni mana shu soha bo'yicha chet elda nima gaplar, masalan, Rossiyada nima gaplar, Yevropada nima gaplar? Yevropada shunaqa texnologiyalar joriy qilingan, masalan, qaysidir obyektga hali umuman binoyki inshoot qurilgani yo'q. Lekin o'sha VR texnologiya bo'yicha ishlaydigan mutaxassislar kelib, o'sha joyni proyektini ko'rgan holda, shu maxsus dasturni tutgan holda, shu binoni qanday ko'rinishda bo'lishi, quyosh qaysi tomondan tushishi, ya'ni qurilmagan holatda ham shu virtual aniqlikda qanaqa joylashishini, quyosh qaysi tomondan tushishi, boshqa qulayliklari, yo'ldan qanchalik masofada uzoqda yoki yaqinda bo'ladi, o'sha narsalarni ham shu qurilmagan hali bo'mbo'sh joyga ham shu dastur orqali shu inshootni virtual reallikda qad ko'tarish jarayonini ham nima qilishgan. Endi shulardan bir ilhom olgan holda shularni kichkina bir yo'nalish sifatida shu yaxshi niyat bilan shu ishni boshladik. Xudo xolasa shu ishni davom qildirib, shu bizani O'zbekistonda ham shunaqa jiddiy innovatsion o'zgarishlarni qilish maqsadida bir bel bog'laganmiz. Albatta, bu narsa qurilish sohasida bo'lishi mumkin bo'lgan ayrim kichik xatoliklarni ham oldini olar ekan, demak. Oldini oladi, to'g'ri. Yordam berar ekan. Albatta. Shu o'rinda keling, oilaviy masalalarga yuzlansak, ya'ni savol berib ko'rsak, ish bilan, misol uchun siz hozir oliy ta'lim muassasasida o'qituvchisiz va qo'shimchasiga yana loyihalar, oilaga vaqt qanday? Endi shu ertalab chiqib ketamiz uydan, shu faqat bitta yakshanba kuni uyda bo'lamiz. Ertalab chiqib ketib, shu har kuni kechqurun uyga kelamiz. Endi odatda kechqurun ham shu ish tugagandan keyin emas, albatta shu tadbirlar bo'ladi, yaxshi kunlar bo'ladi, qolamiz. Talabalarimizni yaxshi kunlarda ham qatnashishga harakat qilamiz. Uyga kech kelamiz. To'g'risi uydagilar meni tushunadi deb o'ylayman, chunki nimaga desa, men o'qituvchiman, shu oilamiz ham o'qituvchi, meni turmush o'rtog'im ham Urganchlar universitetida magistratura bosqichida o'qiyaptilar hozir. Ular ham xudo xolasa bo'ladi o'qituvchi. Shu sababdanmi ular meni har doim to'g'ri tushunishadi. Shu oilaga iloji boricha kam vaqt ajratsam ham shu farzandlarimiz tarbiyasida shu o'rnimizni bildirmasdan nima qilishlariga o'zlarining hissasini qo'shib kelishmoqda. Albatta, bu o'rinda shu oila a'zolarimizni o'rni beqiyos bu narsada deb o'ylayman. Albatta. Ya'ni eng katta biz ruhlanishni oiladan olamiz. Albatta. Har birimizning qanchalik o'sishimiz, rivojlanishimiz o'z sohamizda eng avvalambor oilamizning ko'magida amalga oshadi. Firuzbek, bilasizmi, an'anaviy savollarimiz bor, bilasiz, va mehmonimizga ham ushbu savollar bilan murojaat qilay desam, javobni olib bo'libmiz. Ya'ni o'z sohangizdan tashqari qanday qiziqishlaringiz bor, hobbilaringiz bor demoqchi edim-u, lekin qiziqishlari shundoq ham anchayin serqirra inson ekanlar. Yoki bormi bulardan tashqari ham? Endi shu bundan tashqari yuqorida o'zlaringiz ta'rif berib o'tdingizlar, oldin fotografiya sohasida ishlaganman. Hozir ham ba'zi o'rgangan kunimni o'rtansa ko'rmasdingiz. Albatta. Hozir ham shu bo'sh paytlarimda fotografiya bilan shug'ullanaman, faqat shu oilaviy shu oilamiz bilan shahar tashqarisidagi bir chiroyli joylarga borib, shu rasmlarga tushib, o'shlarni keyin rasmlarni yaxshi qilib ishlab, yaqinlarimga sovg'a qilishni yaxshi ko'raman, to'g'risi. Har doim o'z yaqinlarim meni yaxshi bilishadi.
Şu yakınlarımın tuğulgen kimlerden ben katta partilerden sohbet edemem. Ula üçün oda tutuya kirip koyan, şu kimi tuğulgen kim olsa bugün Humayun partiler falan kirledi. Duruşadı. Fotoğrafiyaya mehri koyganın sebebi yani bir bekardan bekar gelmez. Bu resim şu insanlı, o şapayetteki baxtlı lafzlarını bir umurga sifatlı tarzdan muhurlaşke imkan verdi. Elbette ben şu yakınlarımı, yaxşı küllerini şuna kadar istedik kalışı için şuna kadar sağlam kılıp, nama kılıp yürüme. Çile yaxşı. Humayun Bekçanov'dan biz kan partilet kitabımız. Kabağınızda sağlam. Eslab qo'yamiz so'zlarni. Bilasizlarmi, albatta ushbu so'zlarimni bejizga boshlamadim. Ya'ni noyob qobiliyatli insonlar sahifasi bor bizda g'alda. Feruzbek, kecha ushbu sahifamizga tayyorgarlik ko'rish jarayonida shunday lavhaga ko'zim tushdiki, misol uchun biz sog'lom insonlarmiz, xudoga shukr, va o'z imkoniyatlarimizdan kelib chiqqan holda ishlarimizni bajaramiz, sevimli ishlarimizni, mashg'ulotlarimizni ado etamiz. Va shunday bir insonga guvoh bo'ldimki, ijtimoiy imkoniyati cheklangan. Va lekin ajoyib qobiliyat sohibi ekanlar. Albatta inson irodasi kuchli bo'lsa, hamma ishni amalga oshirsa bo'ladi. Albatta, hozir bizda ana shunday insonning ajoyib chiqishini tomosha qilish imkoniyati mavjud. Demak, noyob qobiliyatlar sahifasi biz. Juda ham ajoyib namoyish bo'ldi. Mahliyaxon juda ham sarasini tanlabsiz sahifani. Albatta harakat qildimki, har birimizga namuna bo'ladigan, ibrat bo'ladigan ko'rinishni tanlashga. Juda ham ajoyib haqiqatda aziz tomoshabinlarimizga ham ibrat bo'la oldi bu sahifa. Albatta. Har holda shunday maqol bor, biz o'zbeklarda maqolga juda usta xalqmiz. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deyishadi. Aynan shunga munosib narsani tanlashga harakat qildim va nazarimda endi qiziqarli suhbatimizni davom ettirsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta. Juda ham ajoyib suhbat bo'lyapti va savollarimizni taqdim etishda davom etamiz yana birin-ketin. Xo'sh, ya'ni oila mavzusida, ya'ni vaqt xususida. Misol uchun o'qituvchi va ishdan keyin yana ish bilan band bo'lsangiz, bundan oila a'zolaringiz xafa bo'lishmaydi. Endi har doim ham ishdan kelgandan keyin ish bilan band bo'lmaysiz, albatta birinchi o'rinda bu oila, o'sha farzandlarimiz bilan birgalikda o'ynab, shu ularni tarbiyasi bilan shug'ullanib, shu ota-onamiz bilan bir piyola choy ichib suhbatlashib, yaqinlarimizni holdan xabar olib, shu hamma oilaviy tadbirlarni, oilaviy ishlarni tugatgandan keyin shu 11-12lardan keyin shunaqa ilmiy ishlar bilan shug'ullanamiz. Lekin ishdan keyin ham ilmiy ish bilan yoki bir nimadir ish bilan shug'ullansa, albatta hali farzandlarimiz yosh, ba'zi ularga e'tibor kerak. Hozir ayniqsa go'dak oq qog'oz yilu tarbiyasi. Ularni hozir shu dunyo qarashi shakllanib, kelajakda kim bo'lishi, hattoki shu hozirdan boshlanadigan payt, shuning uchun men o'zim bu jarayonda hayotda ham o'zim alohida bir hech kimnikiga o'xshamagan qarashlarim bor farzand tarbiyasida. Shu alohida e'tibor, lekin albatta oilamga qarataman. Juda yaxshi. Oilaga ko'proq vaqt ajratishga harakat qiladi Humoyun Bekjonov. Demak, biz bu so'zlarni bejizga aytayotganimiz yo'q. Xo'sh, oshxonada qanchalik mahoratlisiz? Oshxonaga kirib turasizmi degan savolni beramiz endi sizga. Bo'lsa agar. Oshxonada to'g'risini aytsam, uncha o'quvim yo'qroq, lekin shu poytaxtda o'qib yurgan paytim, 2 yil magistratura bosqichida o'qib yurgan paytim, shu xorazmlik shu ilm ahli bilan Xorazmda, xorazmlik shu poytaxtda o'qib yurgan magistratura, doktorantura bosqichidagi talabalar bilan har shanba, yakshanba kunlari yig'ilib, bir qo'lbola osh pishirib turardik Xorazmcha. Endi to'g'risini aytdik. Piyoz to'g'raganmisiz yo sabzimi? Sabzi. Faqatgina. Sabzi, sabzi. Boshqa narsaga aralashmagan. Yo'q, to'g'risi oshxonada o'quvim yo'qroq. Qoyil. Aslida Feruzbek, biz ayollar kamdan-kam hollardagina biz qizlar oshxonada iste'fo beramiz, ya'ni 8-mart bayrami yoki buning uchun yangi yil bo'lish kerak. Shundagina sizlar oshxonaga kirib, bizga ko'makchi bo'lishingiz mumkin. Bunday holatlar kam bo'ladi. Lekin bunday holatlarni ham to'g'rilasa bo'ladi. Hozir ovqat buyurtma qilish bo'yicha juda ham ko'plab takliflar bor internet tarmoqlarida ham. Bunda ham oshxonaga kirishga hojat yo'q. Lekin aslida biz qizlar, ayollar, bekajonlar yaqinlari uchun hamisha eng mazali taomlarni, xushta'm shirinliklarni tayyorlashga harakat qilishadiki, sizlarga, yaqinlarimizga manzur bo'lsin deya. Va bizda bunday sahifa ham bor. Aynan bekajonlar uchun. Albatta biz xotin-qizlarimizni, ayollarimizni hech ham xafa qilmaymiz. Shunday ekan, bizda galda oshxona sahifasi birgalikda kuzatamiz va bu Humoyun uchun ham yaxshi dars bo'ladi, ya'ni o'rganib olishlari mumkin. Birgalikda kuzatamiz.
yaxshi kayfiyat dasturini kuzatyapsiz. Barchangizga a'lo kayfiyat sog'inib qolamiz. Afiruzbek, bilasizmi, suhbatimiz davomida nimaga ishonchim komil bo'ldi? Xo'sh. Bularning talabasi bo'lish, o'quvchisi bo'lish yaxshi ekan. Chunki odatda o'quvchilar, talabalar darsda biroz zerikibroq, qo'pol qilib aytganda uxlabroq o'tirishadi. Albatta, o'qituvchining dars o'tishi jarayoni qanchalik qiziqarli bo'lsa, suhbatlari qiziqarli bo'lsa, darsga bo'lgan ishtiyoq ham qiziqarli bo'ladi. Chindan ham. Bu yo'nalishda ham anchayin katta muvaffaqiyatlarga erishibdilar. Lekin men hozir so'zni boshqa yo'nalishdan bermoqchiman. Ya'ni savolni biz Humoyin, sizda ham shunday bo'ladimi? Efir soatlarimiz davomida juda ham ko'plab oshxona sahifalarini taqdim etganmiz. Hammasini ayollar kuzatishadi. Albatta. Chunki ushbu taomlarning bittasini ham iste'mol qilib ko'rmaganman. Sizda ham bo'ladimi shunaqa? Bunaqa vaziyat bo'ladi. Aynan shu mavzuda ham men shu turmush o'rtog'imga ham aytaman, har gal shu YouTube tarmoqlarida juda ham ko'p shunaqa nimalarni ko'radi. Uni hech bo'lmasa bittasini tayyorlab ber deyman keyin. Xo'sh, Mahliyaxon, ayollar bunga qanday yechim berishadi? Yo'q, albatta buning yechimi juda oddiy. Biz qizlar, ayollar ro'zg'orni ham va albatta vaqtimizni ham, oilaviy uyumushlarni ham o'ylagan holda barchasini o'z o'rinda bajarishga harakat qilamiz. Ha, bu o'rinda qanday javob olganman bilasizmi? Men ko'raman, bir kun emas, bir kun baribir pishirib beraman bu narsani sizga. Albatta, o'sha bir kun emas, bir kunni kutgan yaxshi narsa. Va bu demak, kelajakka umid bog'lab berishadi bizga. Albatta. Chunki mana o'zlari ham aytadi, kelajakka umid bilan yashash kerak deb. Albatta. Bu bor narsa. Xo'sh, kichkin toylar, farzandlar bilan multfilm tomosha qilib turasizmi? Albatta. Multfilm tomosha qilib turamiz. Ular bilan birga shu boshqa kanalga olmasdan ko'ramiz kerak bo'lsa. Albatta, buni iloji ham yo'q aslida. Boshqa kanalga olishni iloji ham yo'q va bizda hozir shunday imkoniyat mavjudki, bolajonlar bilan birgalikda biz kattalar ham ajoyib multfilmni tomosha qilishimiz mumkin. Demak, tayyor bo'lsangiz, birgalikda kuzatamiz. Albatta. Kichkintoy bolajonlarimiz, aziz teletomoshabinlarimiz. Kayfiyat yaxshimi? Unda siz juda to'g'ri manzildasiz. Yaxshi kayfiyat dasturida davom etamiz azizlar. Ajoyib multfilm namoyishi bo'ldi bizda. O'ylaymizki, sizga manzur keldi. Va albatta bizda ajoyib suhbat ham bo'lib o'tmoqda Feruzbek va 1 soat qanday qilib o'tganini ochig'i bugun sezmay qoldim. Albatta, juda ham ajoyib suhbat bo'ldi, qiziqarli suhbat bo'ldi. Yana ozgina savol bersak bo'ladi. Dasturimiz reglamenti bo'yicha hali vaqt bor bizda. Oz bo'lsa-da. Oz bo'lsa-da vaqt bor. Demak, bolajonlarni ham, bekajonlarni ham hammani xursand qilib bo'ldik va menda bittagina savol qolib ketgandi. Boya dasturimiz avvalda suhbatlashdik kitob haqida. Qurilish sohasida shunday emasmi? Navbatdagi ishlanadigan kitob ham aynan shu sohada bormi yoki boshqa rejalar ham bormi? Navbatdagi hozir yana bitta loyihasida ishlayapman. Bu loyihamiz ham shu qurilish sohasida faqat qurilish sohasini sal boshqa tarmog'ini qamrab olgan bir xudo xolasi u ham shu O'zbekistonda shu birinchilardan bo'lib qilinayotgan ish. Kelajakda boshqa fanlardan ham, boshqa yo'nalishlardan ham kitob taqdim etish istak bormi? Albatta, hozir men shu kitobimni chiqarib, shu mualliflik guvohnomasini olgandan keyin boshlang'ich ta'lim, keyin qolaversa bir qator ximiya sohalari bo'yicha ham menga shu respublikamizning turli xil oliy o'quv yurtlaridan, shu maktablar o'qituvchilaridan takliflar tushyapti, lekin afsuski hozir vaqtimiz yo'q bu narsalarni ishlashga. Demak, ular, ya'ni siz yo'nalish bera olasiz hozir. Albatta. Ajoyib maroqli suhbat uchun sizga tashakkur. To'g'risi, Mahliyaxon ta'kidlab o'tganlari kabi, vaqt qanday tez o'tib ketganini sezmay ham qoldik. Ajoyib suhbatdosh bo'ldi, chunki bugun studiyamizda o'ylaymizki, aziz til tomoshabinlarimizga ham manzur keldi ushbu suhbat. Albatta, bizning asl maqsadimiz ham bir-biridan qiziqarli soha vakillarini taklif qilgan holda va ularning ishini, ijodini, mehnatini taqdim qilgan holda teletomoshabinlarimizga, muxlislarimizga ajoyib yaxshi kayfiyat baxsh etish va boya aytganimizdek, nimanidir oz bo'lsa-da o'rgata olish, ibrat bo'la olish. Albatta. Humoyin shu o'rinda aziz teletomoshabinlarimizga, yaqinlaringizga tilaklaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, bemalol jonli efirda yo'llab qo'yishingiz mumkin. Barchaga shu ertalabdan yaxshi kayfiyat tilayman. O'ylaymanki, shu sizlarni kayfiyatingizga ozgina bo'lsa-da pozitiv kayfiyat qo'shgan bo'lsak, biz xursandmiz. Shu o'rinda Esport Telerado kompaniyasining barcha xodimlariga qolaversa, men kecha xabar topdim, mana shu yaxshi kayfiyat loyihasini boshlabsizlar. Mana shu loyihani ham umri uzoq bo'lsin. Shu ko'p yillar davomida shu viloyatimiz aholisini, viloyatimiz ahlini yaxshi ma'naviy oziqa bilan qondirishga hissasini qo'shib yurishlarini tilayman. Loyihalarga omad tilayman. Mana shu yaxshi kayfiyat dasturini barcha ijodkorlariga, muharririga, ovoz ijodkorlariga, tatuvchi yigitlarga, xolosa shu
boshlovchilarga ham men o'z minnatdorligimni bildiraman. Rahmat katta. Sog'lom bo'ling. Kelgusi ishlarda omad va muvaffaqiyatlar hamrohligini tilaymiz sizga ham. Albatta yana bir kere suhbatdosh sifatida kutib qolamiz ularni. Va bizni ham rahmat aytishimiz kerak bo'lgan insonlar bor, Kerizbek. Albatta. Kadr orti jarayonlarida mehnat qilayotgan katta ijodiy jamoamiz, ya'ni operatorlar jamoasiga, ovoz rejissyorlarimizga, moderatorlarimizga, butun ijodiy jamoa a'zolariga tashakkurlarimizni izhor etamiz sizning nomingizdan. Albatta, chunki biz uchalamizgina ko'rinayotgan bo'lishimizdan qat'i nazar, bu yerda butun katta ijodiy jamoa aynan sizning yaxshi kayfiyatingiz uchun harakat qilmoqda va albatta shu o'rinda eng katta rahmatimiz bizni tomosha qilganingiz, qimmatli vaqtingizni bizga ajratganingiz uchun sizlarga. O'zingizni ehtiyot qiling deymiz. Siz barchangiz biz uchun juda ham qadrlisiz. Dasturimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda, azizlar. Shunday ekan, o'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Dushanbagacha. Ko'rishguncha. Hayır. Hayır dostlar.